Assalomu alaykum, Instagram, YouTube obunachilari. Tinchmisizlar? Hayit ayyom muborak bo'lsin. Tinchmisizlar, omonmisizlar? Halim boringlarga shukur. Inshaalloh. Harakat qilamiz. Biz lekin bir hafta oldin mana shu aynan mana shu juma kuni bizni mana shu Mehribon gruppasini, Mehribon fondini mana shu ochgan inson, yurgizgan inson oramizda endi yo'q. To'g'ri tushunasizlar degan umiddamiz. Ilhom akamdan ayrildik. Lekin biz hamisha ishlarimizda shu Telegramda mana shu hozir bunaqasini suratini qo'yib o'taman. Shu Telegram gruppaga shu imkoniyat cheklanganlarni yozsalar chiqadi, mehribonlar deb yozsalar hozir suratini ham qo'yib o'taman. Chiqadi inshaalloh. Shunga kirib.